Mana navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Toshkentdan Moskvaga mana yo'nalishimizdagi avtobuslarimiz chiqmoqda. Hozir salonimiz qari bir 25-30 tachalar odam bo'lib qoldi. Mana mana shu chiroyli avtobuslarda ketamiz, nasib bo'lsa. UzAvtotrans kompaniyasi hisobidan ketadigan avtobuslarimiz mana hozir Abu Saxiy avtovokzalidan qimirlaydi. Xudo xohlasa ekrandagi raqamlarga telefon qilib bemalol joy bron qilishlaringiz mumkin. İsmim Jobir mani. Mana o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman bir yo'la. İsmim Jobir. Telefon qilaverasiz o'rtoqlar. Mana mana avtobusga kelasiz. UzAvtotrans kompaniyasining eng yaxshi chiroyli avtobuslari. Mana hozir bir ichki holatlarni ham ko'rsatib o'taman. İç holatları